Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Navbatdagi zinamiz Chust shahrida, Namangan viloyati Chust shahri. Podkastlarimiz sizlarga manzur bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, like bosmaganlarni like bosib qolishini so'rab qolamiz. Xo'p, navbatdagi zinamizni inshaalloh qo'ldan kelgancha qisqacha video obzor qilib tushuntirishga harakat qilamiz. Xo'p. Joyimizga 18 ta stupenka tushgan, 15 santimetrdan 280 balandligi. İkita arkamız var, iyi plaşatkamız var bir yerde uzunluğun size. Bir yerde 6'dan stüpenke, 5'de 6'dan stüpenke savanlıyı bulgan. Bundan bir yolu ise doğru çıkıp organ bir yerde. Bir yerde ise silikon plaşatka, plaşatkamız ise ortası 1.45 santimetre, en torcu ötüyası 1.20. Yani bir yerde avalni bo'lib chiqqan o'rtasi. Dumaloq bo'lib, bu yerda esa arka, arkamiz esa 1.20 ga 1.20 ikkita. Yot yondan bo'lgan ikkita mana shu sentrga bo'lgan, ya'ni bu zinamiz bezostoy ekan. Xo'p. Zinamiz zerkalni ko'rinishda. Zerkalni ko'rinishda, ya'ni tepa tomoni ham, tak tomoni ham zinalik. Bu zinamiz qolmasdi. Bir yerde avalni bo'lib aylana bo'lgan zinasi. Xo'p. Bu zinamizni obshir rasxodlarini, ustav pullarini aytib ko'ramiz. Bu yerda avalni bo'lib ikkita tomondan bo'lishining sababi bu yer stiklanni oyna bo'lib yopilar ekan boshdan oxirigacha ikkala tomon ham o'rtada xot bo'lar ekan, o'rta xol bo'lar ekan. Shu holda o'rtaga juda chiroyli, go'zal plan qilishgan ekan. Zina ham o'zgacha vid berib, chiroy berib, ko'rkiniga ko'rk qo'shib turadi inshaalloh. Hop, bu zinamizga 450 metr armatura olganmiz. 450 metr armatura olganmiz. Bu zinaga 65 dona taxta olganmiz. 15 ga mana bu taxtadan olganmiz. Oq taxtani 15 ga 2.5 6 metrligidan izinamiz endi 1.20. 6 metr 5 ga bo'lganimizda 1.20 dan tushadi. Kakras o'sha hisobiga, kitobiga to'g'ri keladi. 4 metrlik olsa ham bo'ladi. 4 metrlik olganimizda kusok ko'p chiqib ketadi. Shuning sababiga 6 metrlik olinadi. Bir rasxod bo'ladi. Xo'p, bu yerda 65 ta taxta olingan, 450 metr armatura olindi. 2 tonna 300 kilo simon ketdi. Bitta kamazda metpisok olingan, kelinisi ya'ni shunaqa narsa shibonga aralashgan metpisok toshlari. Shunaqa metpisok olingan bitta kamazda. Simmaq mayda chudalariga esa GDT 500 mingcha pul ketgan. 5 dona DVP fanera olingan, shunaqa faneradan DVP, ya'ni karton fanera 5 dona undan olingan. Mana shu zinamizga xizmat haqqini esa 12,5 million so'm pul bo'ldi. Bu esa o'sha Namangan shahrida o'zimizdaligi uchun 12,5 million so'm pul bo'ldi. Ko'tarib ko'tarib turing orqasini. Orqasini ko'tarib turing. E'tiboringiz uchun hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.